kimyoviy muvozanat yetmishinchi test o'zbekcha to'plam bo'yicha vodorod yadidni parchalanish tenglamasi berilgan ikki molekula vodorod yadid parchalansa bir molekula yod va bir molekula vodorod hosil bo'ladi reaksiya demak olti yuz kelvindagi muvozanat konstantasi to'rtga teng bir litrli idishda olti mol bir litrli idishga olti mol vodorod yadid solinsa yuzaga -e kelgan muvozanatda yodning miqdorini molda aniqlang n a d m yozib olamiz 2 1 1. dastlabki konsentratsiya 6 mol taqsim litr vodorod yodidniki 1 litr idishga 6 mol solinsa konsentratsiya 6 mol taqsim litr bo'ladi noma'lum miqdorda reaksiya kirishadi vodorod yodiddan aytaylik 2x reaksiya kirishsa bulardan x x reaksiya kirishadi dastlab bulardan 0 muvozanatda x qoladi Ha, 6 2x qoladi vodorod yadidni konsentratsiyasi muvozanatdagi bizga muvozanat konstantasi berilgan km ga teng demak 4 barobar x kvadrat ya'ni bu ikkalasini ko'paytmasi vodorod va yodni konsentratsiyalari ko'paytmasi buni bo'lishim kerak 6 minus ikki iksni 6 minus ikki ksni kvadratiga ikki tomonni ildizga olaman demak 4 ildizi 2 chiqadi x kvadratni ildizi x bo'ladi 6 minus ikki ikni kvadratini ildizi 6 minus ikki kni o'zi qoladi demak 12 minus to'rt x barobar xga o'n ikki barobar besh ixga demak x barobar demak ikki butun to'rtga demak x ikkiyu ga teng ekan bizga so'rayapti muvozanatdagi yodning miqdorini muvozanatdagi yodning miqdori bu x mana bu demak x ni topdik biz ikkiyu to'rt b variant